Dil oladı açke, biz kabıda dinleyiz açke. Bu Navoiy babamız. Yozman bo'lmas emiş, el anga Shafiqu. Mehribon bo'lmas emiş, oldim qafas ichra bulbul g'ar. Qizil gul bitdi, bulbul g'ar. Ko'rdik oshyon bo'lmas emiş. Navoiyga aytgan qush tili yo'llarni munavvar etgan yillar to'g'risida to'xtamas ekan Navoiy bobomlar, buyuk bobomlar. Hayat bor, chay qiladi bir tup qalam bor, netoy qiladi orasida bugun, orasida Navoiy bobomiz. Shodmon bo'lmas emish, el anga Shafiqu. Mehribon bo'lmas emish, oltin qafas ichra qizil gul bitsa bulbul g'ar. Kondek oshyon bo'lmas emish. Amal bilgan yoshlikni yomon ko'rgan jafolarga jafo qilgan buyuk bobom Navoiydir. Ezgilikka yattanman, oshna bilsang Navoiy asarlarga, hamza mushoat osh bo'lg'izin satrlarga. Ma'rifat shodmon bo'lmas emish, el anga Shafiqu. Mehribon bo'lmas emish, oltin qafas ichra